Assalomu alaykum, mo'min musulmon ahli. Mana bugun 13-mart, shanba kuni. Biz hozir Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Xo'ja qishlog'ida joylashgan Oqil Mingboshli nomidagi jami masjidda turibmiz. Bu masjidda jamoat ko'paygani tufayli qurilish ishlari boshlandi. Mana hozir masjid ichiga kiramiz. Masjid ichimiz masjidda qurilish boshlanganiga sabab jamoat ko'paygani. Xudoga behisob shukr, jamoat ko'payib, qishli qarovli kunlarda ko'pchilik jamoat tashqarida sovuqda ibodat qilishmoqda. Shu sababdan masjidda yoniga yana bitta katta xona qo'shilmoqda. Shu qurilish boshlanganiga tufayli biroz mablag' tomonidan yordam kerak. Shuning uchun bu videoni olishga qaror qildik. Mana qurilish maydoni. Bugun mana poydevor. Bo'ldi ha. Mana bu haqda yordami bilan homiylar yordami bilan albatta Alloh xohladi. Homiylar sababchi bo'lib bir poydevori tayyor holatga keldi. Endi Xudo xohlasa kelasi haftadan boshlan beton qismiga o'tiladi. Shunga siz azizlarda bir ehsonlaring bilan baho xolasa kelyap turgan qish mavsumiga deb xonani bitirib bitirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta Alloh taoloni xohish inoyati bilan hozir qo'ldan kelgancha yordamlaringizda ayamaysizlar degan umiddamiz. Hozir masjidda mas'ul xodimlari yo'q ekan. Hasharchilar ham fundamentni quyib olib ketishdi. Hali qatgan yo'q. Yarimi qotgan, yarimi qotmagan. Shunga aziz birodarlar, hamma qo'ldan kelgancha, Alloh qodir qilgancha bir ihson qilishsa, ihsonlarning sababli Xudo xohlasa qishgacha masjidimizni bitirib olsak, inshaalloh chiroyli, yaxshi, xayrli ish bo'ladi. Kelgusi videolarda Xudo xohlasa masjid o'sha yangi qurilib turgan zdaniyani proyekti, masjid imom xatiblari hamma birgalikda Xudo xohlasa video tayyorlaymiz yana inshaalloh. Xohlasa yordamlaringizda ayamaysizlarga umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Inshaalloh yaxshi vaqtda ko'rishaylik.